bağlarını koy. Farzan şirin, farzan şirin. Maktama bağlarını koy. Farzan şirin, farzan şirin. Meyvesiz bolsa daraq bir bir halavat soyası yemeşin bağlarını koy. Farzan şirin, farzan şirin. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum turu uchun qo'llarni duoga ochib, elimizni, yurtimizni tinchligini, tana jonimizni sog'ligini, farzandlarimiz baxtu kamolni qilayotgan aziz otaxonlar, akaxonlar, oilalarimiz Facebook farishtasi, Munisa onaxonlar, opalar, akalar, ukalar, singillar. Allohning bergan fayzli kunda, fayzli to'yxonamizning to'kin dasturxon atrofida tinchlik, xotirjamlikda, sihat salomatlikda ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mana shu kunlarga yetkazgan Alloh taolamizga hamdu sanolar bo'lsin. Ming bor shukrlar bo'lsin deymiz. Bugun yaxshi niyatlar ila elimizga, yurtimizga to'kin dasturxon yozib, mana shunday quvonchli kunlarni eli bilan, yurti bilan birga baham ko'rayotgan hurmatli xonadon sohiblariga quvonchli kunlar, xushalob beshik to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Va albatta bugun an'anamizga sodiq qolib, eng to'yimizning deboja qismida xonadondan o'tgan marhum marhuma insonlarimizni eslab o'tamiz. Rahmatli Qadamli atamizni, Oybibi onamizni joylari jannatdan bo'lsin. Va albatta bugun mana shu oilalarga bosh-tosh bo'layotgan farzandlarini aqlli, kuchli, ro'yli, joyli bugungi kunda shunday nevaralar to'yga yetkazib, Allohimga behisob shukrlar aytib, quvonchli kunlarni elga dasturxon yozib, sizu biz bilan birga nishonlayotgan hurmatli Mirzabek og'amizga, Zinatjon opalarimizga nevara to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu Allohim bergan Allohimning ne'mati jajji farzandlarimizni umrlari uzoq bo'lsin. Elimizga, yurtimizga kerakli farzand bo'lsin. Ota-onasiga, bobosiga, bizga kerakli inson bo'lsin deymiz. Shu yerda tabriklab o'tamiz hurmatli Hasanboy ukamizni, Hasanboy ukalarimizni, kelinlarimizni, hurmatli Yoqubora, kelinimizni, Gulmira kelinlarimizni farzand to'ylari bilan, ota-ona bo'lish baxtiga muyassar bo'lganliklari bilan qizg'in siz aziz mehmonlar nomidan, o'zim nomimdan qizg'in tabriklab o'taman. Albatta shu o'rinda yana tabriklab o'tamiz barcha amma, xola, amaki tog'alarimizni, shu o'rinda qudalarimiz hurmatli Mirzabek og'amizni, Inobat opalarimizni, Erkinboy og'amiz, Qo'shajon onamizni nevara chevara to'ylari bilan qizg'in tabriklab o'tamiz. Alloh taolamizdan neki niyat qilgan bo'lsalar, mana shu farzandlar ortidan rahmatlar eshitish, elimizga, yurtimizga xizmat qilib, ota-onangizga rahmat degan yaxshi tilaklar, istaklarni eshitmoq nasib qilsin. Mana shunday quvonchli kunda, quvonchli to'yxonamiz albatta fayzli dasturxon atrofida neki niyat qilsak, bugun Alloh taolamizga yetadi. Alloh taolamiz neki yaxshi niyat qilsak yetkazadi. Shunday ekan, barcha yaxshi tilakli insonlarimizga ham mana shunday kunlarni nasib qilishlarini qizim Alloh taolamizdan so'rab qolamiz. Albatta yilimiz, yurtimiz ming ish qilmaydi. Shunday ekan elimizni, elboshilarga, zanamizni, qo'limizni ochib berishlarini so'raymiz. Mana shu Ko'ktom mahallamizning elboshisi davramizda bo'lsalar, Ismoil akamizni davramizga taklif qilsak, yaxshi tilaklarni, yaxshi istaklarni bildirib, to'y dasturxonimizni ochib bersalar, davramizga taklif qilamiz. Albatta bir so'z bilan aytganda, Hasanovlar sulosiga quvonchli kunlar, qo'shaloq nevara to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Bugun yaxshi tilak istaklarimiz ushbu xonadon sohiblariga, sohibalariga bo'lsa, albatta mahallada yaxshi kunlar, to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqinlangan mehmonlar, mana mening Mirzabekni Tirk ko'chasidan kelyapti deb aytib, asosiyna xudo qadira qattiq bo'lib o'tiribdi. Asosiyna bina ikkovi o'tiribdi, bir kelinglar aqvoli o'tiribdi.